Unga xudo berdi ovoz. Qo'lga oldim qalam qog'oz. Qancha ta'riflasak ham oz. Shohlardan akam ketdi. Lol qoldirdi u hammani. Alpom eshitdim tuz jiyani. Qo'ng'iratdim biyigi qani. Shohlardan akam ketdi. Yosh qarini ko'nglim topib, xizmat desa yeli chopib, el ichinda obro' topib, shohlardan akam ketdi. Jaranglagan torin olib, o'z elini orin olib, o'zbeklarni orin olib, ming dillarga armon solib, Shohlardan akam ketdi. Yomg'ir yog'ib, chaqmoq bo'lib, yulduz bo'lib, chaqnab turib, bu dunyodan erta so'lib, Shohlardan ustoz ketdi. Ketdi desa hamma hayron, Navruz kuni hamma giryon. Hech ishongim kelmas hamon. Meni shayman akam ketdi. Kecha seni tushda ko'rib, yarim tunda turib ketdim. Arvoying shod bo'lsin deya. Senga ushbu she'rim bitdim. Jannatlarda kulgin akam, bizdan rozi bo'lgin akam. Shohlardan akam ketdi. Ey yaronlar musulmonlar, kelib ketmoq dunyo bu. Qo'li baland mard yigitga to'kib sochmoq dunyo bu. Obi yag'ar toshlarga, sulum yag'ar toshlarga. Javob bermoq dunyo bu. Bunda qilgan ishlariga javob bermoq dunyo bu. Odam o'g'li bir kelarsan, nechun dunyo g'amini yersan. Odam o'g'li bir kelarsan, nechun dunyo g'amini yersan. Körpe tuşet kattı dersen, yerde yatmak dünya bu. Körpe tuşet kattı dersen, yerde yatmak dünya bu. Ey yaranlar, musulmanlar, gelip gitmek dünya bu. Kulu bilen merti gitken, töküp saçmak dünya bu.